aksesuarlar katta inshootlar qurilishlarining kichik ammo mexanizm to'g'ri va to'liq ishlashi, dizayni ko'rkam hamda mukammal bo'lishini ta'minlovchi muhim qismlardir. Aqtra Buildings Materials tarkibidagi aksesuarlar ishlab chiqarish fabrikasi 2006 yildan buyon eshik va romlar jamlanmalari uchun zarur bo'lgan aksesuarlarni ishlab chiqaradi. Qurilishlar va zamonaviy talablar asosida rekonstruksiya ishlari tobora ko'payotgan bugungi kunda ishlab chiqaruvchilar orasida sifatli hamda ishonchli aksesuarlarga bo'lgan talab ortgan. Ushbu ehtiyojdan kelib chiqib joriy yilda aksesuarlar ishlab chiqarish fabrikasida yangi liniyalar yo'lga qo'yildi. Aksesuar ishlab chiqarish fabrikasi 100 kundan oshiq aksesuarlar ishlab chiqaramiz. Aksesuar ishlab chiqarish fabrikamizda 2028, 30 yillik tetli, saydiki mahsulotlarimizga talab oshgan sababli 2023 yil avgust oyidan shu xil mahsulotlarimiz, ya'ni 28, 30 yillik 23 kalarimiz va alyuminiy seriyali tetlarimizga Turkiyadan yangi qo'shimcha liniyalar olib kelindi. Saydiki mahsulotlarimizga ham ikkita liniya qo'shimcha olib kelindi. Saydiki oshiq mashqlariga esa 4 ta liniya olib kelingan. Yangi liniyalar hisobiga mahsulot ishlab chiqarish quvvati oshdi. Ya'ni tetla mahsulotlarimizni 8000 donadan oyiga 1200 donaga ko'paydi. Dino ruchkalarimiz esa 160 000 donadan 250 000 donaga ko'paydi. Yangi liniyalar hisobiga fabrikaning ishlab chiqarish quvvati mahsulot turlariga qarab 50%dan 100%gacha oshdi. Bu liniyalarni hisobiga 2023 yilda aksesuar ishlab chiqarish quvvatimiz 36 million donaga yetgan bo'lsa, 2024 yilda yangi liniyalar hisobiga 45 million donaga yetadi. Akfa brendining aksesuar ishlab chiqaruvchilari katta jamoaning kichik ammo muhim tarkibiy qismi ekanligidan faxrlanadi va doimo sifatli, ishonchli hamda talab ber mahsulotlarni mijozlarga o'z vaqtida yetkazib berish harakatida.